Bermay sevaman. Bahorda ochilgan gul g'uncham, sevgim osmonida yulduzcham. Assalomu alaykum, gruppadagilar. Yasholmayman sensiz hecham, seni hech kimga bermay sevaman. G'alaba degan mahallasiga olib kelib, mana topshirib ketyapmiz. Tagi sandiqlik xuddi shunday заказ qilgan edilar. Mana bosh qismi моечный materialdan, xuddi o'sha gruppaga aytganimdek, oyoq qismi ham xuddi shunday моечный materialdan чехол lari tikilgan. Yotadigan joyi faqat бархат. Shunday fasonlar yoki bundan boshqa fasonlar, shu gruppaga shu ko'rgan qaysi fason sizlarga yoqsa, xuddi mana shunday доставка ichida Telegram gruppaga odam qo'shganlarga 1 100 000 shu доставка ichida olib kelib beryapmiz mana. Mana o'zlari ham, sizga yoqdimi, akajon, shu bir minut Rahmat. klientlarga o'zingizni fikringizni aytsangiz. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, yaxshi, rahmat. Sizga yoqdimi, akajon? Yoqdi, yoqdi. Ha, ishlarni tekshirib oldingiz, a? Ha, xohlagan narsalaringiz bemalol mana olib kelib, mana eshiklari mayda ekan, yana mana bu aytganimdek bosh qismi yechiladi, xohlagan xonaga yonboshqa, keyin bu yog'ini yonbosh qilib kirgiziladida, yana bosh qismini xuddi shunday o'zini holatday qilib o'rnatiladi. Katta rahmat, baraka. Mayli, sog' bo'linglar. Aytganingiz kelsinlar, mana xola ham duo qildilar, onalariga olgan ekanlar. Onani duosini olgan farzand hamisha ko'karadi deganday. Заказ lar bo'lsa aytaverasizlar, gruppadagilar.